Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana ko'rishlari mumkin. Navbatda haytdek fasondagi darvozamiz xudo xohlasa joyiga kelib o'rnashtirdik. Ko'rishlari mumkin. Judayam bir chiroyli darvozacha bo'lib chiqdi. Ko'rishlari mumkin. Mana zamoklari ham boshqacha. Необычный deganday. Bekil ochilishlari. Nazir gul tashalgan. Sazorlarga e'tibor berasizlar. Judayam chiroyli chiqqan. Taylashular. Yonida отдельный kletkalari bor. Kletka eshiklari bor. Ham haytek fasonda bo'lib, bir xil qilib ishlandi. Kimga shunaqa darvoza xizmatlari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlar bor, chiroyli qilib o'rnashtirib beramiz. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Yurakchani qip qizil qilib bosib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'lasizlar.